Şarkı Türkistan'da vazife ötegen bir neçe nefer Xitay sakçı, Zimistan Toruğa Xitay'nın rayındaki sakçı devletinin ahvalını aşkarladı. İsmini aşkarlamagan bir sakçı əmeldarının bildirişçe, Ürümçede her 500 metrede birden 20 kişilik sakçı punkti selingan bulup, 4 sakçı bir grupu bulup keçi gündüz nazarat kılıdı. Bir yedi vaqa çıkan aman bir punktin 3 sakçı, cami 50 sakçı naq meydanğa ivatıldı. Ogohlantirish signali topshirilib, bir necha minut ichida kelib olmagan saqchilar eğri intizom jazosiga uchraydi. Uning aytishicha, Urumchida 100 mingdan ortiq saqchi aktiv faoliyatda bo'lib, doiralarning davomli yangidan saqchi oladiganligi ma'lum. Manasda vazifa o'tgan bir saqchining mazkur to'g'ri oshkorlanishicha, har bir saqchiga markaziy uchirish tizimiga ulangan saqchi xizmat asbobi berilgan bo'lib, bu orqali yo'llangan har qanday kishining uchirlarga cheksiz darajada erisha oladi. Yan pullarda Xitay hokimiyatiga qarshi yoki qonunsiz deb qaralgan mazmunlar boyqalgan kishilar udul yig'ilish lagerlariga avatiladi. Kishilar soqchilarga uchirgan aman qo'rqinch bisib oladi. Xitayning sharq-shimoldagi Jilin o'lkasining Jilin shahri yangi tiplik Wuhan virusi bilan yuqumlangan kishilar sonining ish sababli qamal qilindi. Janubi Xitay shahar gazetining xabar qilishicha, tunigun boy qolgan 6 kishi bilan o'tgan haftadan buyon yuqumlanuvchilar soni jami 21 ga yetgan bo'lib, Jilin shahrida poyiz, uzun yo'llik avtobus va ommaviy qatnash vositalari to'xtatilgan. Ommaviy faoliyatlar amaldan qoldirilgan. Ushbu yopiq ommaviy so'rovlarga kirish cheklangan. Shaharlik hukumat doiralari yuqum ahvolining intayin jiddiy va murakkab ekanligini va texnik kengayish xavfi borligini aytgan. Wuhan virusini bütün dünyaya tarqatgan Xitay haqida yeni bir ayiblash o'tirg'i qo'yildi. Amerika Markaziy Axborot idorasining dokladiga qaraganda, Xitay yuqum yuz bergandan keyin Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotiga jiddiy ahvol e'lon qilmaslik haqida tahdid solgan va davolash ashyolarini zapas saqlab olgan. Virus to'g'risidagi zarur uchurlarni vaqtida ham bekirilmaganligi tanqid qilingan Xitay to'g'risidagi yana bir xalqaro ayiblash Amerika Markaziy Axborot idorasi CIA tomonidan o'tirg'i qo'yildi. Amerikada chiqadigan xabar haftalik jurnalining CIA'ning dokladi asosida bergan xabariga qaraganda, Beijing hukumatı virus paydo bo'lgandan keyin Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining dunyo miqyosida jiddiy ahvol e'lon qilishni to'smoqchi bo'lgan Xitoy virus haqida hamkorlikni to'xtatganligini aytib, tahdid solgan. Gazetlarning xabariga qaraganda, 1-oydagi bu sodlishdan keyin Xitoy Amerika va boshqa nurg'un davlatlardan qo'g'dinish kiyimlari va davolash aslahalarini sotib olib saqlagan. Yaqinda Germaniyadagi bir matbuot Germaniya istixborot organining uchurlariga asoslanib bergan xabarda Xitoy rahbari Xi Jinpingning dunyo sog'liqni tashkilotining direktori Tedros Adhanom Ghebreyesusga bevosita telefon qilib, besim qilganligini o'tirg'i qo'ygan edi. Wuhan virusi yuqumi sababidan Xitoyga qaratgan ayiblashlari davom qilayotgan Amerika prezidenti Donald Trump Xitoy bilan bo'lgan 100 soda kelishimmi begona kishilarning hayotiga badal bo'lmaydi dedi. Trump Xitoy bilan soda kelishimi imzolagandan keyin uzun o'tmay butun dunyoning Xitoydan kelgan COVID-19 virusiga duch kelayotganligini ta'kidlab bundoq dedi. Xitoy bilan bo'lgan 100 soda kelishimmi begona kishilarning hayotini to'liqlayolmaydi va farqini yo'qotmaydi. Dunyo sog'liqni tashkiloti Wuhan virusining tarqalishchan va mangulik bo'ladiganligini ogohlantirdi. Dunyo sog'liqni tashkiloti mundaq deb ko'rsatdi. Vaksina tepilgan taqdirdimi, kurashda zo'r kuch sarf qilishga to'g'ri keladi. Dunyo sog'liqni tashkiloti COVID-19 kesilini keltirib chiqargan yangi tipdagi tajsiman virusining AIDS virusiga o'xshash yuqumli kasallikka aylanishi mumkinligini o'tirg'i qo'ydi. Dunyo sog'liqni tashkiloti jiddiy ahvollar bo'limining boshlig'i Mike Ryan Çarşamba günündeki torda dokulat beriş yığınında bayanat ilan kaldı. Ryan mundaq dedi. Eniq sözləş gerek. Bu virus cemiyetimizdeki yeni tarqılışçan virusqa aylınışı mümkün. Virus hərgiz yok olup getmesliği mümkün.